Assalomu alaykum hammaga. Biz bilan hamkorlikda ishlamoqchi bo'lgan yangi ochilgan do'konlar, biz tagliklar, bolalar kashalari va bolalarda har xil turdagi mahsulotlar haqida batafsil tushuntirib beramiz. Ular xususiyati, аллергичный, аллергичный emas. Har qanday savollaringiz bo'lsa, javob berishga tayyormiz. Оптом narxlarda berishga harakat qilamiz. Chekka hududlar, chekka joylar, agentlar yetib bora olmaydigan boshqa joylar, yangi ochilgan joylar bo'lsa, bizga aloqaga chiqinglar. Bizda avtomashina yetkazib berish xizmati hammasi tekin. Xizmat ko'rsatish, almashtirib berish, har qanday shartlar bo'lsa, biz tayyormiz. Bizga aloqaga chiqinglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.